ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. ای سرود و فازم، شاه شیر و بازم. ای سرود و فازم، شاه شیر و بازم. شاه شیر و بازم، تن تنم وطن. ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم. عزیز حرمتلی دوستlar، bu havzi ki fe'lan ko'rasizlar shahri Bo'stoniy Andxo'yga qaror topganda Oqina shahrini oldiga yavg'iga va nomi havzi Sarposhide Oqina yod bo'ladi. 1995 hijriy qamariga bu Shayboniy rahmatullohi alayhi o'g'illari Abdullohning zariyasi bilan e'mor bo'lganda va bu bir taz binohoy ya osorihoy tarixiy Andxo'y Bo'ston viloyati Faryobdan yodavollik bo'ladi. Abrishim yo'lidan o'tganingizdan so'ngra va xotiri obirin kasoyi kishurdan o'taydilar. Bu qadimiy vaqtlarga shu suvdan istifoda bo'lsin va ajr fodosh bizlarga yetishsin deb uzatilganda. Zamistonga ham va tobistonga ham behtarin obi zulol, obi guvoroh, behtarin yaxshi suvi borni hifozat qiladi. Albatta chuqurligi ki bu havzni ko'rasizlar, 16 metr chuqurligi bor va irtifosi va buni bilandligi behtarin dizayn, behtarin chiroyli shakliga e'mor bo'lgan tuzalganda 32 metr irtifo balandligida qaror ko'rasizlar va 24 ta ham zinasi bor. 24 ta zinasi bor. Har go'yki zamiston bo'lguday bo'lsa yog'inli suvdan to'ladi. Bo'lmagan suratga ham ki bor, bu shu aroqdan kelayotgan suvlardan zaxira bo'ladi va millati ki bu yerdan o'tib qaytadilar, bundan istifoda bo'ladi. Voqean ham bir joy tarixiy va binoy tarixiy viloyat Faryob ulusvoli chorgona Andxo'y va xususan shahri Oqinaga qaror topganda. ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم، نغمه و آوازم، تن تنم وطن. تو مثال روحی اندر جسم و جانم، سر و جون فدایت ای روح و روانم. حکیم و طبیبی مرهم و درمانم، حکیم و طبیبی مرهم و درمانم. مرهم و درمانم، تن تنم وطن. ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم. Hazrat Yusuf alayhissalom kelaganlari shu ediki, Erob menga mas'uliyat xazonadorlikni bergan, shu millatga xizmat qilay dedilar. O'zi nabiy va payg'ambar darholiki mas'uliyat shu xizmatda Alloh taolodan tilab oladi. Katta saodat. Men ham xushhol bo'ldim sizlarga. برایت سارت واصفی و صافت این فرات خاک سارت. واصفی و صافت این فرات خاک سارت. این فرات خاک سارت، تن تنم وطن. ای وطن نازم به نامت بنازم، تن تنم وطن. هم پر و پروازم.